Hurmatli yurtdoshlar, bee'tibor bo'lmang. Xorazmda, Urganchda yangi klinika ochildi. Yangi ochilgan klinikada terapevt, pediatr, nevropatolog, stomatolog xizmatlari ko'rsatiladi. Xalqimiz uchun eng muhim jihati klinikada 4-maydan 10-maygacha shifokor ko'rigi bepul qilingan. Bundan tashqari ginekolog, travmatolog, allergolog, pulmonolog xizmatlari ham ko'rsatiladi. Hammaga eslatma. Klinikadagi stomatolog vrachimiz dushanbadan shanbagacha har kuni ertalab soat 9 dan 18:00 gacha o'z faoliyatini davom ettiradi. Agar sizni yuragingiz bezovta qilayotgan bo'lsa, o'zingiz uchun yaxshi bir kardiolog qidirayotgan bo'lsangiz, yangi ochilgan MMS Hospital klinikada kardiolog xizmati ham ko'rsatiladi. Klinikada kunlik yotib davolanishingiz, tabiat manzarasidan rohatlanishingiz, ginekolog xizmatlaridan foydalanishingiz, massaj xonalaridan foydalanishingiz ham mumkin. Har bir xonada issiq suv, sovuq suv, qo'l yuvish uchun rakovinalar qo'yilgan, yangi choyshablar beriladi. Hurmatli yurtdoshlar, o'z sog'lig'iga bee'tibor bo'lmagan hamyurtlarimizni diqqatiga klinikadagi laboratoriyani tekshirish baholarini qanchalik arzon ekaniga e'tibor berishingizni so'raymiz. Endi Xorazmdagi MMS Hospital klinikasini telefon raqamlarini yozib oling. 95 101 63 93 93 351 00 80